Do'stlar, biz Samarqand shahriga hozir 3 metrga 1 yillik donga mayonaka terib ketyapmiz. Ikkitasi ochiladi. Ochilganda mana buni ruchkasi buni profilga borib teshish kerak. Oynaga yoki o'tib ketmasi kerak. Shunda chiroyli chiqadi. Ikkinchi hech narsaga mana bu storka aloqmaydi. Xo'p, o'shani hozir yesyapmiz. Alufix Alim profilidan. Yasa boshlayapmiz. Hozir bo'lib ish jarayonini sizlarga bitta-bitta ko'rsatib o'tamiz. Buni qanday qilib yasash juda muhim, chunki men ochilib bu tomonga kelganda oynani ustiga tushganda agar shamol bo'lsa oynani sindirib yuborish mungkin erta kelajakda. O'sha uchun profilni ustiga mana bu ruchkasi uchtagacha tushadigan bo'lsa, belgin shunda oynaga ham hech qanaqa ziyon yo'q. Shunday boradida profilga borib tiyadi. Oyna bu oyna hech qachon sinmaydi. O'shani hozir ko'rasizlar do'stlar, mana buni shu joyda chiroyli qilib yasashni bitta-bitta jarayonni ko'rsatib o'taman. Mana do'stlar, hozir sinovimizda kesi profillar joy-joyiga qo'yib chiqdik. Bular hammasi o'zi nazbiyada turibdi. Keyin storkasini ochilgichini qo'yib, bunaqa yopilish ruchka qo'yilgandan keyin bitta-bitta ko'rsatib o'tiramiz. Endi bu profillar kesib qo'yganimizdan keyin asta qotirishimiz kerak bo'ladi. Qasqisi oxirgi holatimiz mana shunaqa chiroyli holatda bo'ladi. Do'stlar, mana bizani ramkamiz ham tayyor bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin, 5 talik ko'z tushdi bunga. Yana bittasi bor, unga 6 ta ko'z tushdi. Ochilish opishdan ko'rsam mana. Mana shunday ochiladi. Ikki bunaqasi keladi. Hop. Profilni ustiga tegib turibdi. Mana bu joyda atkaz bo'ladigan taqdirda ham, ruchka hech qanaqa devorga ham, ikki oynaga ham tushib qolmaydi. Keyin bunisi ham shunaqa bo'lgan. Buna keladi, bunisiga kim yopishib turadi. Oynaga bu tarafdan o'ynagan, bu tarafdan o'ynagan degan yo'q. Mana shunaqa ochilib chiroylgina bo'lib turadi. Mana. Mana shu ko'rinsa bo'ldi. Hammasini millimetrgacha o'lchaganmiz. O'p, keyin qutti shuni o'zidan bu tarafda yana bitta bor. Bu ham qutti o'sha qanday bir xil bo'lib ochiladi. Mana. Probini ustiga tiyadi. Ishlari bor, kichikroq ramkalari bor. Yasatmoqchi bo'lsa bemalol murojaat qilish mumkin. Chiroylgina qilib, qolganini qilib yasab beraveramiz. Xo'p, bizda do'stlar har xil profillar bor. Ranglarini, sifati bo'yicha, metallari, balkon profillar har xildan bor. Ruchka boshqalari bilan qo'llangancha masalan chiroyli qilib yasab beraveramiz. Bizga murojaat qilish uchun 90-lik 196-0768 raqamlariga telefon qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat, omad tilaymiz.